Assalomu alaykum. Demak, bugun progressiyalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Sonli ketma-ketliklar deb ataladi. Progressiyalar uni maxsus turi hisoblanadi. Demak, shu mavzuni biz uchun asosiy bo'lgan ikkita bo'limi bor. Arifmetik progressiya va geometrik progressiya. Ularni ko'rib chiqamiz. Ya'ni o'zi progressiyalarni turi ko'p. Bizga ahamiyatli bo'lgan shu ikkitasini qarab formulalarni ko'rib chiqamiz. Demak, bir chekkadan, demak, birinchi boshlaymiz. O'zi sonli ketma-ketlik nima? Qanaqa ko'rinishda beradi? Uni maxsus turlarini keyin ko'rib chiqamiz. Tushunarli? Demak, boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Mavzuimiz sonli ketma-ketliklar. Sonli ketma-ketliklar degani sonlarning ketma-ket kelishi. Sonli ketma-ketliklar degan sonlarning ketma-ket kelishi, ya'ni ular ma'lum bir qonuniyatga bo'ysunib keladi, ma'lum bir asosga bo'ysunib, ma'lum bir sabablarga bo'ysunib keladi. Tushunarli? Misol uchun ketma-ketlik qonunga bo'ysunuvchilari bor, qonunga bo'ysunmaydiganlari bor, ma'lum bir sababga bo'ysunadiganlari turi bor. Misol uchun biz ko'ramiz. Qanaqa ko'rinishda beriladi? Birinchisi jadval ko'rinishda beriladi. Birinchisi jadval ko'rinishida beradi. Misol uchun bizga nima qo'yamiz? Kuniga testni ichamiz, to'g'rimi? Masalan, bir haftalik testni ko'ramiz. Buni testni jadval ko'rinishida beradi bizga. Bir haftalik jadvalni ko'raylik mana. Mahometga yozamiz mana dushanba deymiz. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba deb. Biz nima qildik? Testlarni yechamiz, uy ishlarini yechamiz. Masalan, 30-talik test yechamiz, dushanba kuni 28 testdik, seshanba kuni 25 testdik, chorshanba kuni 29 testdik. Payshanba kuni 24 testdik, juma kuni 28 testdik, shanba kuni 28 testdik, yakshanba kuni 26 testdik. Misol uchun, bunaqa jadval ko'rinishda beryapti. Mana ketma-ketligi nima ekan? 28, 25, 29. Bu matematik qonuniyatga asoslanmagan. Bu nazariy testni har kuni yechayotgan, nima deydi, statistik ma'lumotingizga asoslangan. Bu ham ketma-ketlik hisoblanadi. Tushunarli? Bizga buni ahamiyati yo'q. Biz prosta buni naq ko'rinishda ham uchrash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Tushunarli? Matematikada bularni ko'rmaymiz. Bular odatda bizda nima statistik ma'lumotlarda beriladi. Endi ikkinchisi jadval ko'rinishini ko'rdik. Keyingisi analitik ko'rinishda beriladi. Analitik analitik degani o'zini bitta kichik bog'langan formulasini berishi mumkin. Misol uchun qanaqa bo'ladi desa analitik ko'rinishda qaranglar. Misol uchun bizda beryapti qanaqadir p n emas tengdotdi 3 n kvadrat plus b taqsim n minus 2 ko'rinishda beryapti. Mana analitik ko'rinishda, ya'ni o'zini bitta maxsus formulasini beryapti. Endi bizdan shuni ketma-ketligini so'rayapti. Nima qiladi? Masalan, p1 ni so'rasa, nima? Tez-tez gapiramiz. Vaalaykum assalom. Hop. Nosga xira deyishyapti, shunaqami? Ha, xira ko'rinyapti. Ha, ustoz xira. Xira. Nimadan unaqa bo'ldi? Internetimiz yaxshi ko'rinyapti. Shunaqa ko'rinyapti. Yaxshi ko'rinyapti, interneti yaxshi emas shekilli. Ha, menimcha shunaqa, chunki menda muammo ko'rsatmayapti, internet muammo.
Ustoz sahar katta yoting. Ozgina. Iloj bo'lsa. Xo'p. Nimagadir xira ustoz baribir. Sal xira. Demek analitik ko'rinishni beradi dot ham. Analitikada maxsus bitta ko'rinishni beradi bizada. Masalan, dotni mana f n teng dotni 3n plus 1 taqsim n minus 2 ko'rinishda beryapti. Bizada mana mana bunaqa ko'rinishda beryapti-da. Mana shu formula tushuvchi ketma-ketlikdan so'ra. Bizda p1ni so'rasa, p1ni top desa, n o'rniga 1 turibdimi? Bo'tgan n o'rniga 1 qo'ysam 3 ko'paytiruv 1 3 beradi. 3 ga 1 qo'ysam 4. Keyin Mametga 1 qo'ysam 1 dan 2 ni ayirsam minus 1. Demak, 4 ni minus 1 ga bo'lsam minus 4 bo'ladi. Keyin p2 ni so'rasa p2 teng deyman 2 ni qo'yaman 6. 6 ga 1 qo'ysaman 7. 7 p2 mavjud emas ekan. P2 mavjud emas. Tushunarlimi? Keyin esa p3 qo'yamiz. P3 qo'ysam 10 bo'ladi. 10 da 1 ga bo'lsa P3imiz teng ekan 10 ga. Tushunarlimi? Shu ko'rinishda ketaveradi. P4, P5, P6, P7 qilib ko'rinishda ketaveradi. Buni faqat ikkinchi qada mavjud emas ekan, chunki n o'rniga 2 qo'ysak, bizga maxrajimiz nima bo'lib qoladi? 0 ga teng bo'lib qoladi. Qonuniyatni biz qo'yamiz. Tushunarlimi? O'shaning uchun masalan, mana shuni plus qo'ysak qiymatimiz boshqacha bo'lib ketib qoladi. Tushunarli, bu ikkinchi ko'rinish. Endi uchinchi ko'rinishni ko'ramiz. Uchinchisi jadval ko'rinishda berdi, analitik ko'rinishda berdi. Uchinchisi bizdan so'z orqali berishi mumkin, matn orqali. Matn orqali. Ha, misol uchun bizga beryaptiki. Xo'p. O'ttizdan kichik tub sonlarni beryapti. O'ttizdan kichik tub sonlar desa, sizlar yozib chiqasiz mana 2 3 5, 7, 11, tushunarli? Mana bu ko'rinishda ham berishi mumkin. Ya'ni bu biz hozir bularni ko'rmaymiz, chunki bularni aniq formulasini bilmaymiz, bog'lanish orasidagi bog'liqliklarni ham bilmaymiz. Lekin biz, ya'ni sonli ketma-ketlik deganda aniq qoidaga tushadigan va qoidaga tushmaydigan turlari bor. Qoidaga tushsa ham masalan formula ko'rinishida tushishi mumkin, jadval ko'rinishida yoki so'z orqali ma'lum bitta qonuniyatni so'rashi mumkin. Ana endi shu sonli ketma-ketliklar o'tilganda yaqin-yaqingacha yangi termin paydo bo'ldi bizda. Qatorning moduli, qatorning modasi va medianasi degan narsa bor. Qator qator modasi. Qator modasi, masalan, sonli ketma-ketliklar beradi, sonli ketma-ketliklar solmas, masalan, harf ham berish mumkin. Modasi degani ichida eng ko'p takrorlangan qiymatga aytiladi, tushunarlimi? Mana yozib qo'yaman qatorda. Eng ko'p takrorlangani bo'ladi. Moda degani moda esingizda qolsin, ko'pchilikda takrorlanadi. Yangi degan ma'noyi, lekin bu yerda eng ko'p takrorlangani. Takrorlanadi. Misol uchun qaraylar. Biz nima qilaylik? Masalan, bola aytibdi, baholari mana bu ko'rinishda berdi.
10 fandan baholar 5 3 4 4 5 bitta fandan 2 ham olgan 3 3 4 4 4 5 dot. Mash qatori modasi necha desa, demak har birini sanaysizlar. Moda deganda, demak bitta, ikkita, uchta, beshi bor ekan. Keyin esa 3 sanaymiz. 5 dan 3 ta ekan. Hop, keyingisi 3 dan 3 dan 3 ta ekan. Keyingisi 2 dan 1 ta ekan. Hop, 4 dan sanaymiz, 4 dan. Bir, iki, üç, dört, beş deyken. Dörtten beş deyken. En kopa kaysa iken beş mi? En kopa kaysa basa, şu basa demek. Şu katara modası deyiladi. Şunlarla ya. Katar modası deyiladi. Hop, endi. Bir xil qiymatda kelib qolsa-chi, misol uchun qaranglar. Masalan, bizada harflarni beradi. Kalit, test kalitlarni tahlil qilamiz. Eng ko'p mana A, B, A, S, S, A, B, D, D, dot. Mana kalitlar shunaqa chiqdi. Endi buni sanasak, A dan nechta ekan? A nechta ekan bu yerda? 1 2 3 ta ekan. A dan 3 ta. B dan 1 2 3 ta. B dan 3 ta. S dan 2 ta. S dan 2 ta. Keyingisi D dan 2 ta ekan. Tushunarli? Bu qator modasi nima desa A va B deymiz. Chunki teng qiymatlardan tashkil topyapti mana. Tushunarli, bu ikkalasi qator modasi hisoblanadi. Ana endi qator medianasi degani bor. Qator medianasi nima degani? Qo'shimcha ma'lumotlarda bu oldin o'tilmasdi bular. Darslikda paydo bo'lgandan keyin ko'rib qo'yish kerak. Hop, qator medianasi degani, qator medianasi. Bu nima degani? Agar qatorda qatnashgan sonlar to'q sonda bo'lsa, to'q sonda bo'lsa. Hozir 1 minut. Shuna kimdir SMS yozdi. Qaranglar, agar berilgan sonlarning soni to'q bo'lsa, ya'ni 7 ta bergan bo'lishi mumkin, 10 ta bergan bo'lishi mumkin, 3 ta berishi mumkin, tushunarli? Bo'lsa o'sha sonlarni o'sish tartibida, mana mash so'zi muhim, o'sish tartibida yozilganida o'rtasidagi songa teng bo'ladi. Aytiladi. Agar juft bo'lsa nima bo'ladi?
Sizlarga savol mana. Bir o'ylab ko'ringlar. Just bo'lsa nima bo'ladi? O'rtadagi ikki o'rnadimi? O'rta arifmetika olinadi. O'rtadagi ikkitasining o'rta arifmetika olinadi. To'g'ri, to'g'ri. Demak, qaranglar, masalan, buni tog' bo'ladi desa, tog' bo'ladi desa, misol uchun tartib bo'lsin, sonni o'sish tartibida yoza olishimiz kerak. Misol uchun qaranglar. 5 3 6 minus 2 0 1 2 3 4 5 4 7 de attı. Şu sonların modası neçi, medianası neçi, sonunu bunu baklarken mi? Tartıplar yazarlarken mi? En küçük yinesi minus 2 kengisi 0 kengisi 2 kengisi 3 kengisi 4 kengisi 5 6 7 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, kaysa artık çok kaldığımızda da? Ha, iki yok ha. Ben iki yok. Demek bu, bunu bularken minus 2 mi lan? Demek bana, sonlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de kaldı. 7 de olsa ortada kaysa taraftı? Tor eken. Demek, tor. Bu medianasi hisoblanadi shu qatori. Bunda o'zini sanab 1 2 3 4 minus 2 ekan demaysizlar. O'sish tartibida yozib olasizlar birinchi. Tushunarli? Agar sonlarning soni juft bo'lsa o'sish tartibidagi o'sish tartibidagi ikkita o'rtadagining o'rta arifmetikaga teng bo'ladi. Tushunarli, qaranglar. Misol uchun 3 5 0 2 minus 1 6 bo'lib qoldi. Shuni medianasini topsa, buni oldin o'sish tartibida yoza olasizlar. Demak, bu minus 1 0 2 3 5 6 deysizlar. Endi nima qilasizlar? Ikkita o'rtadagiga qaysi 2 bilan 3 nima qilasizlar? 2 bilan 3 qo'shib 2 ga bo'laverasizlar. 2 + 3 taqsim 2 teng bo'ladi. Nimaga? 2.5 ga. Tushunarlimi? Mana bu qatorni medianasi shunga teng bo'ladi. Bu qo'shimcha ma'lumot sizlar eshitdingizmi? Savollar bormi shu yetgacha? Tushundikmi? Qo'shimcha terminni bular oldin uchramagan, o'shancha yaxshi tushunmadinglar bu narsani. Darslarda paydo bo'lgandan keyin qo'shilib qoldi bular. Asanlik ustoz, yaxshimisiz? Hayotda qanday ishlatish mumkin bunga misollarni? Hayotda deysizmi? Hmm. Hayotda masalan, bolalarni bo'yma-bo'y turg'azib qo'yish bo'yicha partada mana turib, har qanaqa tursa, masalan, stroysa qilib turg'azib qo'yishsa, bolalarni. O'rtadagi bola yoki buni qaysinga keltirsa bo'ladi, yana? Hayotiy ma'noda undan katta ahamiyatga ega emas. Terminni tushunmasangiz bo'ldi. Hayotda qanaqa bor? Masalan, umuman katta o'zining alohida ma'nosi yo'q-da.
yoki masalan o'rta qiymatni bermanglar, o'rta qanaqadir natijani bermanglar. Prost o'rta di center top olishday bu. Son o'qidagi o'rtasida qaysi biri keladi degan narsa. Tek unaqa prinsipial ahamiyati yo'q qatta. Prost nima deydi? Termin bilib olsanglar bo'ldi unaqa. Masalan bu ikkalasini birlashtirib savol berib qo'yish mumkin. Bitta savol tuzib berish mumkin. Masalan, noma'lum bilan qatnashtiramanda, mash qatori modasi x ga teng bo'lsa, keyin orqasiga yana 7 yozib qo'ysak, shu qatorni medianasi endi 16 ga teng bo'lsa, x toping deb so'rash mumkin. O'shaning uchun qiynalmasdan ishlasanglar bo'ladi. Ab tepadagi 90 90lar bor-ku, ustoz. Medianasi 4 bo'ldi. Chap tomonda ham ushdi, o'ng tomonda ham ushdi. Bittasi 4 ta son qatnashib qolsa, medianasi qaysi bo'ladi? 4 ta bir yog'ida 4 ta bir yog'ida 3 ta qatnashsa, juft bo'lib qoladi. Bunaqa bo'lmaydi. O'rtasini topdi, agar tok bo'lsa, o'rtasida bo'lsa, agar tok bo'lsa, bu yog'ida ham bir xil son, bu yog'ida ham bir xil son bo'ladi. Bu yog'ida 4 ta, bu yog'ida 3 ta bo'lib qolsa, qanday bo'lib qoladi? Masalan, 2 ni ostizdi, bu yog'ida 3 ta, bu yog'ida 2 ta bo'lib qoladi. O'shaning uchun 2 ni olmaysiz. Juft bo'lib qolsa o'rtada ikkitasini olasiz. Qo'ygan ikkitasi bunaqa bo'ladi. Tushundinglar bilan? Masalan, mana analitikaga mana bunaqa savol berish mumkin sizlarga. AN deb beryapti. AN teng bo'lyapti. X kvadrat plus 2X plus 5 bo'ladi. Bo'lsa deyapti bizada. A 3 minus A 2 ni so'rayapti. Nima qilamiz desa, A 3 to'plasizlar birinchi. 3 to'plasizlar 9 plus 6 plus 5. Tushunarli? 20 deysizlar. Yangisi A 2 teng deysizlar. N o'rniga 2 qo'yasizlar. 4 plus 4 plus 5. Ana endi A2'dan A3'ye ayırsaylar, A3'dan A2'ye ayırsaylar teng bo'ladi bizada. Nimaga 20? Mana yozib qo'yaman buni. Necha bo'ladi bu? 13. 20'dan 13'ye ayırsam 7 chiqadi. Tushunarli? Analitik ko'rinishda berib qo'ysam, bu funksiyalarda hali ko'ramiz. Ko'pchilik bilan hosil bo'lgan ikkinchi va uchinchi xatlari ayirmasi desa shunaqa topib qo'ysanglar bo'ladi.